Chery 7 Tiggo Pro Jeep'i nasib qildi sizga. Tabriklaymiz. Yo'q, hozircha o'zim, xo'jayin chiqib ketganlar. Xo'jayin bilarmidilar bilet olganingizni? Yo'q, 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 bilmaydi, hech kim bilmaydi. Xo'jayinga sekin ayting bu narsani. To'g'ri больница ga ketib o'tirmang. Assalomu alaykum Milliy shou obunachilari. Mana biz Surxondaryo viloyatidan keldik. Ayolim 17-turda bitta bilet olgan ekan. Mana главный приз Chery 7 Tiggo 7 avtomobili sohibi bo'ldi. Bu o'yin rost ekan, haqqoniy ekan. Sizlar ham tavsiya qilaman. O'ynangizlar, menga o'xshab yutingizlar. Shu главный prizlarni yutish sizlar ham nasib qilsin. Assalomu alaykum, hurmatli milliy shou o'yinchilari. Men Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani Eski qishloq mahallasidan, mana o'g'lim milliy shou o'yinida 17-turda главный приз mana Chery Tiggo 7 Pro mashinasini yutib olgan ekan. Hammalaringizni mana shunday o'yinlarga qatnashishlaringizni tilayman. Bu o'yin haqiqatdan haqiqiy o'yin ekan. Shu bilan birgalikda milliy shou o'yinchilariga ham katta rahmat. Sog' bo'lingizlar, o'ynangizlar, yutingizlar. Bu turda yutmagan obunachilarimiz xafa bo'lmaymiz. Keyingi turlarda nasib xudo xohlasa, yutasizlar, omadlaringiz keladi, xudo xohlasa. O'ynangizlar, yutingizlar. O'ynangizlar, yutingizlar. Milliy shou zo'r. Milliy shou zo'r. O'ynangizlar, yutingizlar.